Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 26-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti. Murojaat tushgan. Soat 12 gacha qaraydigan bolani 4 gacha qarayapti. Tan olib, faqat tan olib gapirsangiz yaxshi. 4 gacha qarayapti. 4 gacha bola pulini to'layapman, lekin farzandim ovqatidan qisqa guruhga berilyapti-ku deyapti. Agar xolasiz ochiqlab beraman. Yo'q, tan olib beraman. Siz ochiqlamayman, shuni so'rayapman sizdan. Qisqa guruh bezi. Nechta bolasi 4 da ketadi? Shuni so'rayapman sizdan. Shuni ochiq ayting, menga bo'ldi, boshqa muammo yo'q-ku. Shunga bo'ldi aka. O'sha ota-onani chaqirishimiz mumkin. Prokuraturada gaplashamiz faqat. Bitta emasda, chunki nizo kelib chiqishi mumkin, urush bo'lishi mumkin o'shalar o'rtasida. O'shaning uchun sizdan so'rayapman. Menga o'shani aytib bering, bo'ldi. Nechta bolani ushlab o'tiribsiz? 20 tami, 15 tami? Qisqa guruh bizdan nechta? 5 tami? Biz bilamiz nechtaligini. Sizdan so'rab olyapman. U ota-onalar aytib bo'lgan. Nechta opa? Yo, yoqayman. Nechta? Shuni ayting. Rostda topib qolmadim. Ayniqsa yaxshi insonlar ekansiz-ku. 6 ta bas. 6 ta bas. Oltita biz. Oltita biz.